hakim ahli grafistlar, qadrdonlar. Mana bugun Kamina Abdullatov Haydarov yana sizlar bilan birga va bugun sizlar bilan kompyuter grafikasi haqida gaplashishni davom etamiz. Bugun sizlar bilan kompyuter grafikasi va uning yo'nalishlari va ustozlar tanlash va har bir sohasi haqida suhbatlashamiz va o'z tajribalarim bilan sizlar bilan o'rtoqlashishni davom etaman. Qani, boshladik. Bizda birinchi o'rinda kompyuter grafikasiga kirib keluvchilarda savol tug'iladi. Nima qilsam ekan? Qanday nima qilib boshlasam? Ya'ni 3D-ga qiziqaman, lekin u haqida hech narsa bilmayman degan ko'pchilik 3D grafikaga qiziqib qoladi va uni nima qilishni, qanday boshlashni bilmaydi. Masalan, o shaxsan o'zimda birinchi marta 3D grafikaga qiziqqanimda 3D grafikani men faqat 3D model yasash deb tushunganman va uni keyinchalik boshqa yo'nalishlar haqida, boshqa ishlar haqida ma'lumotga ega bo'lib, sekin-sekin yillar davomida o'rganib, o'sha yo'nalishlarini o'rganganman. Birinchi bo'lib aynan o'zimda 3D ga qiziqish qanday bo'ldi? Hammamizga taniqli bo'lgan AutoCAD programmasini oladigan bo'lsak, undagi shu uch o'lchamli ko'rinishida men oddiy uch o'lchamli standart shakllarni ko'rib yasash mumkinligi va o'zimcha qo'ldan kelgancha sodda modellarni yasashga harakat qilib ko'rib, shu orqali juda ham 3D grafikaga qiziqib ketganman. O'zimni 3D grafikaga kirib kelishim 2008-yillarga to'g'ri keladi. O'sha paytlarda 3D grafika yo'nalishi bo'yicha biror o'rgatadigan o'quv markazlari yo'q bo'lgan desa ham bo'ladi, juda ham kam bo'lgan. Nechtasiga o'zim ham iltimos qilganman, o'rgatishni xohlamagan. Albatta, o'zim qiziqqanman va 3D Max programmasi haqida juda ham ko'p internetda izlashni boshladim. O'sha paytlarda video darsliklar degan narsa juda ham defitsit bo'lgan, asosan PDF fayldagi darsliklar bo'lardi, ya'ni tekst ko'rinishidagi ketma-ketlik ish jarayoni, ketma-ketligini ko'rsatib berishardi. PDF formatdagi kitobdan ko'rib bajarib, xuddi qanday qilgan bo'lsa shunday qilib darslikni bajaraman desangiz juda ham ko'p vaqt ketardi. Hozirgi kunda bo'lsa video darsliklar juda ham ko'p. Albatta, internetdagi hamma video darsliklarini ham yaxshi deya olmayman, chunki ko'pchiligi to'g'risini aytganda ma'lumotni yashirishadi. Biror ishni bajarishning 4-5 xil yo'nalishi yo'li bo'lsa, sizga ko'proq eng qiyin va hech kim ishlatmaydigan ro' yo'nalishi bo'yicha o'rgatishadi. Ish jarayonidagi haqiqiy ish yo'nalishini o'rgatishmaydi, chunki buni sir tutishni xohlashadi. Shaxsan o'zimda o'sha birinchi 3D Max programmasi haqida ma'lumotga ega bo'ldim va u haqida qidirishni boshladim. Va meni bir inson, ya'ni qiziqtirdiki, Sobirjon Salimov degan odam, o'sha 3D Max emas, agar sen multfilm yo'nalishida ishlaydigan bo'lsang, bir yo'la Autodesk firmasini, o'sha Maya degan programmasini o'rgan degan va shu bilan o'zim o'sha Maya programmasi bo'yicha ketganman, chunki hali bu har bir yo'nalishga qaysi programmalar to'g'ri kelish haqida, ko'proq qaysi yo'nalishga qaysi programma ishlatilgan ma'qul degan savollarga ham albatta asta-sekinlik bilan javob beramiz. Keyingi videolarimizda unga alohida bitta mavzu qilish kerak, chunki u ham juda ham katta mavzu. Endi 3D grafikaga birinchi kirib kelayotganlarga o'zimni shaxsiy maslahatlarimni bersam, bu albatta o'z tajribamdan kelib chiqib, buni sizga to'g'ri yoki noto'g'ri deya olmayman va o'zimni tajribamdan kelib chiqib sizga ayta olaman. Ya'ni 3D grafikaga kirib keluvchilarga aytadigan birinchi gapim, albatta o'zingiz uchun eng yaxshi bir ustozni tanlang. O'sha ustoz sizga o'rgata oladigan darajada, ya'ni nima ishlar qilgan, siz boshida shu bilim uchun pul sarflashdan hech qachon qo'rqmang, chunki albatta bu pullar qaytib keladi. Boshida sarflashga achinish kerak emas. 2008-yil boshlagan bo'lsam-da, lekin o'zim o'rganaman deb farastaganman o'sha oddiy kitoblardan yo darsliklardan, lekin juda ham vaqt cho'zilib ketgan, xuddi qiyin bo'lgan o'rganish. To'g'risini aytganda o'rgana olmaganman desam ham bo'ladi. 2 yil harakat qilganman. Umuman bu soha begona bo'lgandan keyin o'rgana olmaganman va bu sohaga ustoz topganimdan keyin 2 yildagi o'zimcha o'rganganimdan ko'ra ustoz topganimdan keyin
1-2 oyda o'shancha bilimni va undan ko'proq bilimni oldim desam ham bo'ladi. Chunki ustoz sizga aynan nima kerakligi va to'g'ri yo'lligini tez-tez ko'rsatib va joyida hal qilib, joyida o'rganib ketaverasiz. Siz amaliy mashg'ulotlar yoki amaliy ishlar bilan siz o'rganganingiz juda ham to'g'ri. Shaxsan men o'zim boshlangan paytda 15-16 soat kuniga kompyuterda o'tirib, to'liq o'rganib shunday holatlar bo'lgan. Siz ustoz tanlashda albatta adashmang va o'zingiz ham sabrli bo'ling. Endi ish boshlovchilarda ko'p xato bo'ladigan narsa darrov so'raydi. Qaysi yo'nalishni tanlasam ko'proq pul topar ekanman. Shuni bilingki, har bir soha, har qanday 3D grafikami yoki boshqa soha bo'lami, siz o'zingiz tanlagan kasbni albatta ustasi bo'lsangiz, har doim yaxshi pul topasiz. Har birini chala-chala qilib yaxshi o'rganmasangiz, qaysi yo'nalishni tanlashingizdan qat'iy nazar yaxshi topa olmaysiz. Va ustoz tanlagandan keyin ustozni aytganini qilib va hurmatini joyiga qo'yib, o'sha insondan bor bilimlarini olib, undan faqat o'rganib olib, yo'q bo'lib qolish yoki ketib yuborish niyatida bo'lsangiz, uzoqqa bormaysiz. Ustozingizdan haqiqiy foydalaning va ustozingizga ham albatta foydangiz tegsin. Ko'pchilik ish o'rganish, o'rganib ketib yuborish niyatida kelishadi. Ular albatta ko'pincha uzoqqa borishmagan, unda qilishni maslahat bermayman. Bir joyga bordingizmi, sabr qiling. Pul yetishmovchilik bo'lishi mumkin. U narsalar hammasi o'tkinchi. Siz astoydil faqat o'rganish haqida o'ylang. Qancha topar ekanman, qachon pul topishni boshlar ekanman degan savollar sizni qiynamay turgani yaxshi, chunki u sizni juda ham chalg'itib qo'yadi. Umuman, mana shu 3D grafikaga kirib keldingizmi? Ko'p holatlarda kirganingizdan so'ng 1 yildan keyingina pul topishni boshlaysiz. Borgan joyingizga bog'liq va yaxshi o'rgatganiga bog'liq, o'rtacha aytmoqchiman. Endi juda ham tez o'rganib, yaxshi tezroq, katta tezlikda o'rganganlarni ko'rganmiz, 6 oyda pul topishni boshlaydi. Unda ham siz darrov katta pullarni orzu qilmaganingiz yaxshi, chunki sizda hali tajriba yo'q. Tajriba to'plab, bilimingizni oshirib boraversangiz, o'zi pul sizni topib keladi. Pul topishga boshida qiziqmaganingiz yaxshi va ko'pchilik o'sha joyda adashadi. Keyin yana bitta ko'pchilik eng katta xato qiladigani, ozgina narsani o'rganib olib, o'zidan juda ham kuchli odam deb tasavvur qovaradi. Qo'pol-qo'p aytganda yulduzli kasallik deymiz, shu darajaga yetib qoladiganlar bor. Ular oxiri yaxshi bo'lmagan, ular nima deydi, ko'p shomon yeyishadi, ko'p xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Hech qachon o'zingizni juda ham kuchli deb hisoblayvermang, chunki sizdanda kuchlilik yo'q, sizdanda ko'p harakat qiladigan juda ham ko'p. O'sha sizni juda ham chalg'itib qo'yadi. Eng ko'p yanglishadiganlardan biri shu o'zini darrov 1 yildan keyin yo uje men hamma narsani men o'zim qilaman, men asosiyman, asosiychiman degan g'oyalar sizni boshingizni aylantirmasin va bu juda ham xato narsa deb o'ylayman. O'rganib ketib qolishni ham niyat qilib bormang bir joyga. Bordingizmi o'sha joyda yaxshi o'rganing va o'shalar sizga o'rgatgani evaziga siz ham qaysidir ma'noda yordamingizni berib, rozi rizochilik bilan keyin o'z yo'lingizni tanlab ketishingiz mumkin. Hamma narsa rozichilik bo'lgan yaxshi. Shunday holatlar bo'ladiki, bu sohada kechasi bilan ishlar, juda ham ko'p 20 soatlar kerak bo'lsa ishlash bo'lgan holatlarga tayyor turing, chunki bu soha shunaqa, siz bilan mijoz kelishilgan vaqt degan narsa bo'ladi. Kelishilgan vaqtda agar bajarmasangiz, juda ham yaxshi oqibatlar bo'lmaydi va bugungi mavzumiz shulardan iborat edi. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' bo'ling. Rahmat.